Iqtisodiy tadqiqotlar va islohotlar markazi xabariga ko'ra, dekabr oyida avtomobil bozorida faollikning sezilarli pasayishiga qaramay, 2022 yilda avtomobillarning umumiy savdosi rekord darajada, ya'ni 87% o'sgan. Yil davomida sotuvlar soni 1.4 millionta avtotransport vositasini tashkil etgan. Bu avvalgi yilga nisbatan 2 barobar ko'p degani. Dekabr oyida chet elda ishlab chiqarilgan yangi avtomobillar sotuvi 53% kamaygan va 1.4 mingtani tashkil etgan. 2022 yilda mahalliy ishlab chiqarilgan yangi avtomobillar savdosining o'sishi 268 mingtadan oshgan. Bu avvalgi yilga nisbatan qariyb 49% ko'pdir. Umuman olganda 2022 yilda birlamchi bozorda 312 mingdan ortiq, ikkilamchi bozorda esa 1.1 milliondan ko'p avtotransport vositalari sotilgan. Avtomobillar xaridlari sonining oshishi hududlardagi transport vositalarining ko'payishiga ham ta'sir etdi. Xususan, statistika agentligi ma'lumotlariga ko'ra 2023 yilning 1-yanvar holatiga ko'ra Toshkent shahrida jismoniy shaxslarga tegishli yengil avtomobillar soni 562 100tani tashkil etmoqda. Bu ko'rsatkich avvalgi yil bilan taqqoslaganda 94.9 mingtaga ko'p degani.